yani. Bunlar hammasi bitta go'r bular. O'zbeklarning erkaklari atlas kiyim kiymagan. O'zbek tarixi haqida gapirayotgan odamni atlas kiyim kiyishligi bu Talasepetdagi o'lik kostyumni kiyib olgan odamga o'xshaydi. Maydonda da'vat qilaman. Bahsga, ilmiy bahsga. Tilimiz ustida misli ko'rilmagan jinoiy ishlar qiladi. Siz deb gaplashamiz. Madaniy o'rtaga mezon qo'yamiz. Mantiq asoslari bo'yicha gaplashamiz. Men oldin aytganman, bular qiyotgan tuhmatni biror donasiga men aybdor bo'ladigan bo'lsam, mana qo'l. Qo'limni qo'yaman. Kesib tashlasa g'irring degan nomard. Men qilayotgan ishlarim, aytayotgan gaplarimni isbotlab bera olmasam, qo'l ko'taraman hammalarga. Lekin shularni da'vosini ko'tarib yurgan, troll profil ochib olib gapirib yurgan odamlarga meni ham shartim bor. Hech yo'q barmog'ingizni olib kelasiz, qo'yasiz. Isbotlab bera olmasangiz, o'zingiz ketasiz barmoq. Lekin hozirdan aytib qo'yaman, birinchidan kela olmaydi. 99% kela olmaydi. 100% bahsga, ilmiy bahsga kela olmaydi. 1% kelsa ham, men sizga aytaman, hozirdan maqtanib aytib qo'yay, makkillatib qo'yaman. Men maqtanish ma'nosida emas, o'qimagan kitobim yo'q menda. Men hozir qaysi kitobni o'qisam ekan deb qidirib yuribman. U mavzularning eshiklarini ochganim yo'q hali. O'shalar, o'sha ziyoliman degan odamlar. Hali o'qimagan kitoblarini men bilan bahslashishga kuchi yetmaydi. Bu maqtanish ma'nosida deb aytayapman, aslida maqtanishga arziydigan gap emas.